Nurlibek qochib turgan. Nurlibek. Bor yo'q olmay. Nahoy, pa. O'z komoli ishdan yo'q sotgan. Ulasa endi mana ayrilib. Hey, Tim. Ya. Qo'yib ketasan. Tashlamayman. Hazrat oliyalari chiqib kelishi. Ammo bu hazrat oliyalari emas edi. Va yirishini qara yirishini. Mittaloman. Maykaga boringlar. Hayr, yetib qolgunga ketiga tamaz o'xshi. Manda bor. Roki roba. Hozir pulni olib ketishimizgacha. Na. Maroj olamizmi? Yo'q. Voy, bo'lsa bit. Nima dedingdilar, ha? Mamma videoga o'tdi. O'zini qaragin. Yo, o'ti yo'q edi, o'ti yo'q edi, olmadim, olmadim, olmadim. Yo'q, nima deding keyin? Echetga o't. Yoki a o'qishimizga kelish yo'li. Mamma musurke, u anu. Qum totadigan joy, qum saqlanadigan sex bu. Mamma bog' ikki taraf. Bu megaplanet ketadigan yo'l, bu bozorga ketadigan yo'l. Mana yozilgan megaplanetdir. Faqat boshi ko'rib turibdi, megaplanet deb yozilmagan. Mana bu musurke. Ana, oshxonang ko'rinib turibdi bo'lmasa. Yo'q, yozuv ko'rinmayapti. Birinchi kursligimizda mana shu yerda o'tardik. Bular botla oldi, bunaqa emas edi. O'zgarib ketgan hozir. Bu yo'li ayshi g'adir-budir loy poy edi. Butun to'g'riga borsak, Yunusobod bozorini orqa tarafdan chiqamiz. 9 etajli dom. Obetli детский площадка. Vatda oldin ikkinchi kursligimda Komron, Nilufar, Anvar, Shohruh, Abdusammad, Muhiddin. Короче, 508 guruh turgan, yonida Nilufar ham turgan. Rosa rashqim kelgan, e'tibor bermaganman lekin. Ko'rmay qolgansan? Ha, ataylab ko'rmaganman. Qizni qara-qara deyshgan. To'g'ri, o'tib ketgandan keyin qara-qara deyshman, bar qaramaganman. Chunki ko'zim yaxshi ko'rmagan. Mamma ducha, anukuni, maqtuni, mana shu ducha. Ha, mamma Anvar. Tushdi. И потом чап тарафым тизасы. Енді